Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, vatandoshlar va musofirda yurgan yaqinlarimiz, qalaysizlar, charchamayapsizlarmi? Hammangiz yaxshimisizlar? Kanalimda ko'rib turganimdan xursandman hammangizni. Bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun kuniga 25-fevral, haftaning yakshanba kuni. Mana hozir orqamizda turgan Sparklarni birma-bir obzorni chiqazib, yoritib ko'rsatib boramiz. Bizi qo'llab-quvvatlash uchun pastda turgan obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, biz chiqargan videolardan birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hammangiz Alloh panohida bo'linglar, Alloh o'zlar asrasin. Hamisha bola-chaqa aila, oilalarni vaqtiga doimo sog'-salomat yuraveringlar. Biz video roligimizni boshladik. Mana qadrli obunachilar, 2019-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomobilimiz 2-pozitsiya. Olan holatlari yaxshi holatda, sakiriskalari bor. Tendrovkalar urilgan. Kraskalari qanaqa edi aka buni? Kraskasi bitta krilda bor. O'ng tarafdagi krilda bor. Qolgan jihatlari yaxshi aka. Qolgan jihatlari yaxshi. Yurganim 146 ming kilometr bo'lsa o'tgan, shuning uchun mashinamiz mexanika va salon holatlari Polik çuhol bo'lgan. Buni ochib qo'yamiz. Orqa bo'roqlari ham yaxshi holatda. Otmish beshta temir gaz bo'roqlari bor. Oyon tarafda ko'rinishlari, motor holatlari bir qator ko'rsatib o'tamiz. Motor 1.5 atmosferli motor, kimnatorlari, ABS-lari bor aka. Ha, ABS-lari bor. ABS-lari bor, ko'rishimiz mumkin, konditsionerlari bor, gazlari bor. Motor holatlari yaxshi holatda. Aka, xarajatlari qanaqa aka motor hadoyli? Xarajatlari yo'q, tayyor olim minsa bo'laveradi. Xarajatlar yo'q. Kraskalari mana shu mashkirlovda bor xolosmi aka? Xolos, ana shunda. Qolgan jihatlari yaxshi, ha? Qolgan jihatlarga javob aka. Ha, javob. Bemalol tekshirib olaverasizlar shanga ustaliga. Xarajatlari yo'q, bekami ko'z. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 8.5 ming yo'lda qilib qilib beriladi. Variant barter ham bormi aka? Kelishamiz. Variant barter ham kelsa bo'laveradi. Super avtoda murojaat qilsangiz, sal yo'lda qilib qilib beriladi aka. Telefon nomeringiz 97. Aha. 230 66 66. Aka, murojaat qilaverasizlar. Super avtoda aloqaga chiqinglar. Salom. Mana qadrli obunachilar, 2018-yil ishlab chiqarilgan qora rangdagi Spark avtomobilimiz bo'lgan holatlari yaxshi holatda, yangi. Nechinchi pozitsiya aka bu? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya. Mana salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Mers. Va tushmadimmi? Mers dizayndagi Chevrolet rollarni qo'yib qo'yilgan. 141 ming kilometr bo'lsa o'tgan mashinamiz. Yo'q aka. Mashinamiz mexanika. Zavodsko magnitofon. Kraskasi toza. Kraskalar toza. Kraskalar toza deb aytuvchiyapti. Polik chihol bo'lgan mashinamiz. Tayyor. Orqa tarafda ko'rinishlari. Xarajatlari yo'q aka motor qadovoy. Hamma yo'q, jim. Hech nima rasxati yo'q. Shuna o'lishadi. 70-65 TL aka bu. 65 TL metan gazlari bor. Bumburlari ham chiroyli. Qator holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Qator holatlarni ko'rishingiz mumkin. 1.5 atmosferli motor, ABS bor. Gazlari bor, konditsionerlari bor. Hammasi ishlaydi aka. Ishlab turgan. Xarajatlari yo'q aka, bekami ko'z, xudo xohlasa. Bemalol olishadi, minishadi. Ustalarga tekshirib olishadi-da. Ha, tekshirishadi. Narxini qancha so'rayapsiz aka?
9000 ozgina o'tib beramiz. 9000 ozmos kam bordi vaqt o'tyapti. Super avtoda murojaat qilsak, sal yo'lda qilib qo'yib berasiz-a? Bo'ldi, ha. Telefon nomeringiz 94. 98-0770. 0770. Variant barter ham bormi? Faqat naqd. Bora, kelishasizmi, ha? Devoga barterga ozmos nestega ham kelsa bo'ladi-da. Ha, bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar. Super avtoda murojaat qilsangiz. Mana qadrli obunachilar, chokko rangdagi Spark avtomobilimiz. Yili necha edi aka buni? 2019, 140 ming yurgan. 140 ming kilometr bo'lsa o'tgan, bola holatlari yangi. Diska, piska, hamma narsasi bu. Aha. Start stop, chekhol, pehol, poli. Hammasi yaxshi. 140 ming kilometr bo'lsa. Nima deysiz? Kraskalari qanaqa aka? 30% kraskasi bor. Kraskasi 30%. Yuzak ichiga o'tmagan. Mashinamiz avtomat korobka. Bu 3-chi pensiya mi? Yo'q, 4-chi pensiya. 4-chi pensiya. Mashina tayyor, hech nima rasvati yo'q. Xarajatlar yo'q, bekam ko'rsatyapti. Avtomat. Mashinamiz avtomat korobka. Ha. Orqa tarafdan ko'rsatib o'tamiz. Kolonkalari bor. 66 tali temir gaz bo'lar. Manta kolonkalarini yaxshisidan qo'yib qo'yilgan. Motor holatdan bir qator ko'rsatib o'tamiz. 19. Ko'rayna oka. Motorlari ham yaxshi. Motor holatlari, xarajatlari yo'q-a? Best bor, konditsioner bor, hammasi ishlaydi aka. Hammasi ishlaydi. Mana motor holatidan ko'rishni. Xarajatlari yo'q, bekam ko'rsatib o'tyapti. Kraskalar 30% oldi orqa butunmi aka, muhimmi? Kapotida bor, yuzaki bor. Kapotida yuzaki deyishadi. Aha. Qolgan jotlarchi aka. Ana shu kapotda ham 30%. Kapotda, ya'ni eshikda petno, o'sha petno metnolarga petnosi bor. Bemalol ustalarga ishongan ustalarga tekshirib turishadi. Ko'rsatib o'lishaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? Buni 8,5 mingdan o'tib beramiz. 8,5 ming yo'lda qilib qo'yib beriladi-da. Ha. Variant barter ham bormi aka? Barter bor, variant ham kelishaversa, ha, ozmos. Ha, telefon qilsangiz, murojaat qilsangiz. Super avtoda murojaat qilsangiz, yanada yo'lda qilib qo'yib beriladi. Telefon nomeringiz aka? 94-li. Aha. 98-0770. Ga murojaat qilaverasizlar. Super avtoda murojaat qilinglar obunachilar.